buyraklarning qon tomir anomaliyasi juda ko'p uchraydi-da. Ha? Praktichески 3 ta operatsiyaga kirsak, bittasida anomaliya topamiz. Doim anomaliya topamiz. Qorin pardani ichida joylashadi a'zolar, to'g'rimi? Ichida joylashsa intraperitoneal bo'ladi. Retroperitoneal qorin parda oldidan polni o'ralgan bo'ladi-da bu. Qorin pardaning ikkita listogi bor. Qanaqa? Паритальный. Париетальная брюшина и висцеральная брюшина. Bu как герметичный полный o'rab turgan bo'ladi. O'rab turgan bo'lsa, pochka maytda joylashgan bo'ladi-da. Shuncha retroperitoneal deyapmiz. Keyin pastki nima? Etaj. Yuqori etaj, pastki etaj. Yuqori etaj qaqacha diafragma, pastki etaj mal etaj. Xo'p, qo'q qanaqa joylashgan? Agar to'lsa, с трех сторон nima deyiladi? Ano. Agar intraperitonealni agar to'lsa, agar bo'shisa, o'zida nima? O'ralmaydi, xullas. So'zlar esdan chiqadi. Yosh kattalarda chanoqdan chiqmaydi qo'q. Chanoq. Ano. Yosh kichkinalarda chiqadi. Yosh kichkinalarda chanoqda joylashgan. Yo'q. Xo'p, qo'q to'lsa, peritoneumni suradi. Qo'q опорожняться qilsa, u peritoneum Orqaga yo'q. o'riydi, to'g'ri. No, qanaqa o'riydi? Faqat ustiga. Mana. Qo'qmi? Ishganda bu itarib yuboradi nimani? Peritoneumni. Endi uni predbryushina deyiladi. Pred joylashgan. Zabryushina pochka. Qo'q predbryushina joylashgan bo'ladi. Расположение. Bu nima deydi buni? Взаимоотношения органов друг к другу nima deyiladi? Organlarni bir-biriga munosabati. Anatomiyada yozilgan. Skeletopiyasi. Sintapiyasi. Bu skeletga nisbatan, skeletopiyasi. Mana shu retroperitoneal joylashganligi ham mana buyrak arzimagan havo sog'ishiga sezuvchan bo'ladi-yu. Shuni hisobiga-da qorin pardani nimaga oshqozon og'rib qolmaydi? Nimaga ichaklar og'rib qolmaydi? Sababi buyrak qorin pardadan tashqarida joylashgan bo'ladi. Joylashishi, hop, 12-ko'krak umurtqasi va 3-bel umurtqasi. O'ng buyrak jigar tufayli biroq pastda bo'ladi, biroz. Hop, 3 qatlamli tizim bo'ladi. Qanaqa tizim? Mana ko'rinib turibdi. Perirenal yog' bo'ladi. Perirenal yog' o'sha kapsula adipoza. Shuni ham ikkita varog'i bo'ladi. Gerota fascias и Zuckerkandl fasciasi bo'ladi. И pararenal yog' bo'ladi. Endi bizda ahamiyatlisi gerota fasciasi. Sabab nima? Ana shu abses yoki qanaqadir yiringli jarayonlar, yallig'lanish jarayonlari yoki Zabryushina abses, pianefroz, tashqi a'zolarga himoyalangan bo'ladi. Tarqalishini oldini oladi gerota fasciasi tufayli. Gematoma, o'smalar ham shuni hisobiga bo'ladi. Shunda peritonit bo'lmasligi mumkin-da. Qorin zabrushinada 2 litr yiring bo'lishi mumkin, lekin peritoneal simptomlar bo'lmasligi mumkin. Mana shu fasciya gerota polni sumkaga o'xshab nima qilgan turadi. Lekin o'qiganda mana pastki shu oldingi va orqa birlashmasi sayoz bo'lgani tufayli o'sha chanoq bo'shlig'iga tarqalishi mumkin. Tarqalishi mumkin, flegmona bo'lishi mumkin, tazivaya flegmona bo'lishi mumkin. Keyingiz. Buyrak Xudo shuni yaratganda himoyalab qo'yganda. Siydik bu to'xta deganda, siydikni alohida qilib qo'yganda, agressivniy nima deb turib. Aorta, aortadan keyin qorin aortasidan arteria renalis chiqyapti. Arteria renalis darvozaga kirmasdan turib shoxlanadi. Segmentga bo'linadi.
Qanaqa segment? kirib shoxlanishi mumkinmi? Segment 4 ta, ya'ni arteriya segmenti superior, arteriya segmenti anterior superior, arteriya segmenti Anterior anterior segmenti anterior inferior Inferior. и inferior. И orqa arteriya posterior segmenti inferior. inferior. Xo'p, To'liq gapirishni o'rganishdi. Mana shu To'liq, chotki. buyrakda endi qon tomiri ichiga kirib ketib ham alohida qismlari bo'ladi. Qanaqa bo'lardi? Xo'p, bittasi buyrakda arterioladan, glomerullardan keyin arteriola chiqadi, keyin undan keyin vena boshlanib ketadi. Xuddi shu tartibda bo'ladi u. Yana bitta ahamiyatli tomoni, bu arteriyalar bir-biriga o'zaro anastomossiz bo'ladi. Ya'ni bitta segmentda qanaqadir tromboemboliya bo'lsa agar, o'sha segmentda o'zida ishemiya bo'ladi. Nijnopoliarniy дополнительный сосуд bo'ladi. U qanaqa nima? Смысл? Alohida chiqarib, uretrani o'ziga chiqaradi. Nima? Ama bosishi mumkin. Uretr o'ziga alohida chiqaradi. Yo'q. Chalg'ima, soz buyrak haqida gapirishamiz. Xirurgik вмешательство qilib qoladi ba'zida. Ha. Sasut hisobi. Mana hozir shunaqa rasm topay, sizlar tushunarli bo'lsa. Buni qanday nima qilsa bo'ladi? Chetga olib tursa bo'ladi. Buyraklarning qon tomir anomaliyasi juda ko'p uchraydi-da. Ha? Praktichески 3 ta operatsiyaga kirsak, bittasida anomaliya topamiz. Doim anomaliya topamiz. Shuning uchun bu nimalarni bilish juda ham muhim hisoblanadi. Ayniqsa RCC degan kasallik bor. Nima u RCC? RCC? Ha. Renal? Naq. Renal cell karsinoma. Почечная клеточная karsinoma. Bu yerda birinchi stadiyada deymiz, T1A, T1B ga bo'lsak agar onkologiyada T1A-si 3,5 sm-gacha, T1B birinchi stadiyasi 7 sm-gacha bor. 7 sm-lik opухол chiqsa bu yerda, u onkologiyaning birinchi stadiyasi hisoblanadi. Boshqa joyda 7 sm-lik opухол o'lding deydi, to'g'rimi? Endi dunyoda hozir T1Bda parsial nefrektomiya qilish standart. Parsial nefrektomiya qilish standart. Parsial nefrektomiya uchun segment kerak bo'ladi. Tushunasan? Qon tomirlarida keyin sen birinchi MSKT qilasan, MRT qilasan, to'g'rimi? Opухol расположенияsi, verniy yuqori qutbdami, pastki qutbdami, sredniy segmentdami ko'rasanda, keyin nima tekshiruv qilish kerak? Shu qaysi rejimda ko'rish kerak? Angioarxitektonikasini ko'rish kerak. Qaysi sasudlar boryapti? Nima uchun kerak bizga? Qaysi sasudlar? Sen hozir nima deding? Olib tashlashimizda segmentlar nimalar heliumda bo'linadi, kirmasdan deding-a? Ha. Bo'linadi. Biz o'sha segmentni nima qilamiz? Bog'laymiz. Bog'lamaymiz. Olib tashlashdan Olib oldin tashlamaymiz ham. Kim aytdi olib tashlaymiz? Partda nima qilamiz? Buldog qo'yamiz. Boylamaymiz. Ishimizatsiya qilamiz. Временной ishimizatsiya. Buldog degan narsa bor. Shunday qisib oladi qon tomirni. Qisib olganingdan keyin u joydan ajratib, opухолni olib tashlaysan. Olib tashlaganingda qoniydi. Lekin bu uni qilib bo'lmaydi bo'lmasam, bez ishimiya. Bez ishimiya qiladigan sanoqli odamlar bor dunyoda. O'ta ketgan professionallar. O'shanda baylab turib, keyin 7 sm-lik qancha krater paydo bo'ladi u yerda. To'g'rimi? Koagulyatsiya qilib chiqasan, keyin nimani qo'yib yuborasan. Shunga 25 minutda ulgurishing kerak. Почка pishadi. Вообще. Общий pishmaydi-da. O'sha segment. O'sha segment.
общий olsak ham bo'ladi. Lekin H segmentni olish juda muhim. Ishemizatsiyada. И это все лапароскопически. B laparoskopicheskiy qilinadi. Tushundingmi ahamiyatni? Ha. Anatomiya qanday darajada bu yerda Nimaga kerak? muhim rol tutadi.